Og'zinglarni ochishga tayyormisizlar, oyijonlar? Shirin toyimni ko'rdinglarmi? Bugun hammani mahliyo qilgan bolajonim shu bo'ldi. Oyisi bilan uydagilari, voy, buni jonim bo'lsin, maza qildik. Har xil rasmlarni chiqarib berdim. Вот mana shunaqangi. Ko'ryapsizlarmi kulganlarini? Jonim mani. Mana shunaqa. Shunaqa chiroyli kulyapti. Nima deydi? Xandon otib kulyapti. Yana boshqalarni ham ko'rsataman sizlarga. Вот. Bu yerda серьезный turgani o'xshaydi. И sizlarga xafa bo'lganini ham ko'rsataman. O'zicha yig'laganini.